Qarshi bilan qo'llar turamiz polvon ustida. Qani. Katta boshlar turib, tunigal bo'lsanlar, chaqatma. Ya barakalla, qarsinglar bilan. Afroza. Qizlar, o'g'il bola emas, qiz bola tomosha ko'rsatyapti, ko'ryapsizlar, to'g'rimi? A bu nabira senga qiz, farzandingiz tengi qiz bo'lyapti, azizlar, tomosha ko'rsatyapti. Faqat a bir qarsak cholish esdan chiqib qolmasin, qarsak bilan qo'llab turamiz. Mana menga tomosha. Polvon, menga qarang. Akalaringiz chiqib harakat qildi. Ikkitasini ko'tarishga, lekin ko'tarisholmadi. To'g'risini peshasini. Siz ikkitasini olasizda, turgan joyda 5 marta ko'tarasiz. Bu ikkitasini olasizda, yurib ko'tarasiz, 10 marta ko'tarasiz. Kelishdingmi? Sizlar ahamiyat bering. 3-sini 9 yoshli qiz bola sizlar uchun tomosha ko'rsatsin. Qani? Katta. Bitta. Ikkita. Uchta. To'rtta. Beshta. Qarsak, qarsak. Bunisini 10 marta yurib ko'taraversin. Ey yashasin! Qarsak bormi? Afroza.